Akalar, assalomu alaykum. Mana bugun 20 avgust 2024-yil, ishlarimiz inshaalloh davom etyapti. Bugun Ulug'nor tumani, Mirzaahmedovdamiz. 90ga 1,20lik колодец imizni bo'ylari, manaqasiga bo'yi hisoblanadi 90, diametri 1,20lik. 1,20lik mana bu aylanasi bo'ladi. Замковой degani mana bunisi, akalar, usti bo'lsa, mana usti qismi. Mana bu manaqasiga turibdi, mana bunga kiyishadi keyingisini ustiga. Hisobda mana зазор ni ko'ryapsizlar. Mana manchadan зазор i bor. Xudo xohlasa, bu yerga 3 dona, bir dona qopqoqlari bilan olib kelganmiz, заглушка qopqoqlari bilan. Inshaalloh hozir tushirib, yana bitta съёмка qilamiz. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta layk tirsillatib qo'yasizlar. Odamga nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Ellik xizmatidamiz inshaalloh. Mana akalar, Ulug'norda aytgan ishimiz. Tushirish. Ko'ringlar. Ko'rdinglar? Ko'salarni sifatlarini ham ko'rib olinglar. Ishni bugun mana 3 metr chuqurlikka tushirdik. Oxirgi akalar, mana uchinchisini tushiryapmiz. Azbem nima bo'ldi endi bular? Qiyshiq bo'lib qoldi. Uchtani tushirib oldik akalar mana. Endi mana qopqoqlarni sekin yopsak.